Ko'ruvchimiz Asus TUF Gaming notebookni olib keldilar. Qulaylarni tozalayotgani boshladik. Notebookimizda 512 GB SSD'miz qarashlanib turibdi. Yana birdan qo'shimchasiga 512 GB SSD'ni qo'shyapmiz. Klientimiz notebooklarni foydalanishga tayyor. Ishingizga baho bering. NSB do'konida notebookimni praqtlash uchun olib kelgandim. Hozir qabul qilib olyapman. Yangida holatda qabul qilyapman va qo'shimcha 512 ta xotirani hamyonbop narxda qo'yib berishdi. Rahmat.